الحمد لله الذي أهل البيع والشراء والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي علم البيع وحضر عن الربا وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم أهل الإسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كي حمد yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin bu olloh va taoloni sizga bizga bergan bu kunlari ayniqsa safarni bu jumalari xayrli barakotli inshaalloh hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni tavallud oylari kelyapti mayli buni yanvar fevral qilib o'lchaysizmi muharram safar deb o'lchaysizmi har holda barchamizga vaqt umr o'tayotir allohi tabark va taolo o'tayotgan umrimizni o'tayotgan vaqtimizni ser mahsul etsin bir birpasda odam qarib qolar ekanku bir pasda saksonga kirgan to'qsonga kirgan otaxonlardan onaxonlardan so'rasangiz bir pasda shu holatga kirdim deydi hammalari bir pasda qur'onda azu billahi mina shaytoni rajim suma ta'lamun alamun safa safaalamun tezda tezda de, tezda de. degan iboralar ko'p uchraydi tezda tushunasiz tezda bilasiz bu haqiqatni tezda anglaysiz yo tovba tezda deyilganiga bir yarim ming yil bo'lgan qanaqa bu buni ma'nosi shu ekanki har odam o'lsa o'zi uchun qiyomatni boshlanishi ekan allohni rahmatiga noyil bo'lgan banda bo'lsa yotgan joylari jannat bog'laridan bir bog'ligi bir xudoni qahriga uchragan bir mag'dub bo'lsa xudo asrasin ollohni qahridan bir ko'rinishida shu şu holatda shuning uchun tezda deyilar ekan tezda de bilasiz alloh taborak va taolo sizga bizga berilgan mana shu qisqa umrni barakotlik qilsin unda toatni ibodatni zikr duoni يخشى عمل نبشر مزجنا صيبيت سن صانياً Hz. بيغنبر مزج عليه الصلاة درود والسلام درود الصلاة والسلام در مزبوسن الدعاء موقوف بين السماء والأرض لا يسعد منه شيء حتى تصلي نبيك صلى الله عليه وسلم دعاء لر أسمان يرنو يرن ورثة duolar osmon bilan yerni o'rtasida to'xtab qoladilar bu hazrati umar ibn xattob roziyallohu anhuni so'zlari hazrati umar shunaqa degar ekanlar duolar osmon bilan yerni o'rtasida to'xtab qoladilar undan biror narsa robbingizga ko'tarilmaydi to payg'ambaringizga salovat aytmaguningizcha birodarlar

so'rayi sure duhodan suray duhodan surayi annosgacha bo'lgan suralarni o'rtasida ichimizda Allohu akbar deb qo'yishlik sunnatdir suray duhodan keyin to annosgacha -ke valaddolindan keyin ominni aytarmidik ichimizda aytaredik aytish kerak valaddolindan keyin ominni aytish kerak ichimizda aytishimiz kerak suray baqaradan keyin fsur alal al qmilk al degan joyida ominni aytish kerak bu sunnatdir bu tarki makruhdir odobsizlikdir <laughs> nima uchun vodaho surasidan keyin ollohu akbar deyiladi allohi taborak va taolo buyuk oyatida buyuk surasida buyuk oyatlarnib bu bu ma'nolarda shuni anglatadi shuni tushundik biz kitoblardan shuni angladik daho bilan qasam bu vaqtni nomi alloh tabarak va taolo bergan yigirma to'rt soatni ichidan duho degan qismi bor u duho degan qismi quyoshni chiqishidan nayza bo'yi ko'tarilishidan boshlab to zovolgacha degan bday quyoshni chiqqunicha bu endi yettilarga to'g'ri keladimi sakkizlarga to'g'ri keladimi to'qqizlarga to'g'ri shu paytga qasam ichilgan Vallayli saja tunni botishiga qasam qoyin qolasiz Alloh tabarak va taoloni ishlariga har qandoq gadjetni, har qandoq bu anovi kompyuter ishlarini yoki mana svetni bunday yoqing yalt yonadi Zoom o'chadi Alloh tabarak va taoloni yaratgan yorug'ligini qarang sekinlik bilan yoriydi sekinlik bilan qorong'i ana shu sekinlik bilan qorong'i bo'lishga Alloh taborakua va taolo kalomida qasam ichgan ey Allohning rasuli robbingiz vada etgan narsa sizga kam bo'lmagay bu mo'min musulmonlarga hazrat payg'ambarimizga va mo'min musulmonlarga beriladigan ajrlar haqida gap ketar ekan mukofotlar haqida gap ketar ekan uni qiymatini bahosini miqdorini hech kim bilmaydi olloh ajr beradi dedimi ajr beradi ketida va ey ollohni payg'ambari oxirat esa siz uchun va mo'minlar uchun dunyodan avlodir dunyogizdan yaxshidir mo'minlarni hammasini oqibati yaxshidir mo'minlarni har birini oqibati yaxshidir lekin to'rtinchi oyatda esa juda bir katta voqea yuz beradiey ollohni payg'ambari tezda tezda siz o'zingiz rozi bo'lgan narsani biz berurmiz mana bu haq vadasi siz umid qilgan siz kutgan orzilagan sizni maqsadingiz bo'lgan sizni maqsadingiz bo'lgan narsani biz berurmiz payg'ambarimizni maqsadlari hazrati ali karomalloh aytadilar hazrat janobning dunyodagi kun soatlari bitib borar edi hazrat janobni oyoqlarida muzlashlik hosil bo'ldi namoz haqida gapira boshladilar to u zoti bobarakotning muborak ruhlari ko'ksilariga yetib hatto buni tashqarida turgan odamlar sezib turar edilar payg'ambar alayhisalotu vassalom jon taslim qilmoqchi bo'lgan holatga yetdilar va oxiri ikki <imle> og'iz so'zni gapirdilar ummatiy ummato <immeta>, ummati ummati payg'ambarimiz nimadan rozi bo'ladilar ummatlarni jannatga kirishdan rozilar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga bu yetda va'da bo'layotgan ekanki ey ollohni rasuli siz siz xafa bo'lmang siz noumid bo'lmang tezda siz aytgan narsani biz beravermiz demak ummatingizni hammasini rahmatinga loyiq qilaman noil ko'raman degani ekan shundan mo'min musulmon bundan ollohu akbarga kelar <laughs> ekan ey ollohu akbar <laughs> ollohim nomingni ulug'ligidan kalomingni azizligidan hazrat payg'ambar <laughs> alayhissalotu vassalomning fazllaridan karamlaridan gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin dsan allohim ridoyingdan barchamizga nasiba aylagin soniyan hazrati payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga turudi salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar juma haftada bir bo'ladi imomni oldiga kelib mo'min musulmon bu qur'onda nima gaplar borkan bu hadisda nima gaplar bor ekan bu ulamo nima der ekan deb quloq tutib o'tiradi mana shu palla mana shu mo'min musulmonni e'tibori ehtimomi shu imom domlaga qaratilgan paytda eng eng in, eng eng dolzarb narsalarni gapirishimiz kerak bo'ladi mavzu katta ilm ko'p ilm nihoyatda ko'p ya'ni yozig'dagi ilm bizdagi emas yozig'dagi ilm nihoyatda ko'p ma'lumotlar nihoyatda ko'p uni yetkazib borish kerak lekin mana shu zamonamizga oid bo'lgan hayotimizga kundalik turmushimizga oid bo'lgan masalalardan eng muhimlaridan bittasi zamonaviy savdo turlari va ularga oid bo'lgan masalalar hisoblanadi nihoyatda kuchayib ketdi savdo sotiq mana endi har xil ko'rinishga o'tib ketdi elektron ko'rinishga o'tib ketdi savdo sotiq tepasiga bormaslik hatto mahsulotni ko'rmaslik uzoqdan savdo qilishlik ular qanaqa mana shu savdoni turlari va undagi masalalarga baxshida etiladi ollohim iloho mavzularni san yuborgan oyotlar hazrat payg'ambarimizningdan vorid bo'lgan hadislarni ulamolarni fikrlarini ko'p yil ko'p zamon nasib etgin bu ilm kirib tursa bandasiga gunohi to'kilib turadi kitoblarda aytadi ollohni baytlaridan bir paytda mo'min musulmon musulmonlar to'plansalar unda ollohni zikr etib uni kitobini o'rgansalar ularga olloh taborak va taoloni foyzi rahmati yog'ur ularni farishtalar cho'lg'ab olar degan hadis bor ollohni baytida mo'min musulmon to'planib ollohni kalomini hazrat payg'ambarimizni so'zlarini eshitganda rahmatlar mag'firatlar yog'ib turar ekan farishtalardan biri ey ollohim bu bandalaringni hammasi ma'iza eshitaman deb kelmagan bittasi buvasini olib kelgan bittasi tog'asini bittasi amakisini olib kelgan bittasi noilojdan kelib qolgan a bi tasodifdan kirib qolgani bor alloh tabarku va taolodan javob bo'lar ekan farishtalarga man yaxshilarimni mo'minlarni safidan birovni chiqarmayman ular ham rahmatimga noil der ekan bexosdan kirib qolgan ham noil ekan alloh tabarak va taolo amri morifni barakotidan bersin amri maruf bo'lib tursa yurtimizda balo bo'lmaydi amri maruf eshitib tursak odamga o'xshab turamiz mo'minga o'xshab harakat qilamiz ollohim mo'minlar yaxshilarni yo'liga barchamizni boshlagin muhtaram jamoat ma'lumki bugungi kunda yurtimizda tadbirkorlik uchun keng imkoniyatlar yaratib berilmoqda bir payta spekulyant der edi mana biladiganlar o'tiribdi uyini tomini oq tunkaga yopib qo'yib maylida endi shuni половой kraskaga bo'yab chiqqanlar bor uyini ham qura olmagan inson uni hamma biladi buni endi olloh tabork va taolodan bundoq yengilliklar bo'lib tadbirkorlikka yo'l ochib yubordi bunday imkoniyatlardan har bir shaxs oqilona foydalanib dunyo va oxirati uchun zahira bo'ladigan xayrlik ishlarini amalga oshirishi ayni muddaodir xizmat qilgan tirishligini <laughs> qilgan hamma zamonda qiladi Alloh deb Alloh deb o'zini yaxshilik bilan boshqargan yurgan odam albatta beradi dinimiz insonlar o'rtasidagi munosabatlarda hamisha adolat insof halollik bo'lishga talab etadi va musulmonlarnig shunga chaqiradi aks holda musulmonchilikdan ma'no yo'q musulmonni adolati yo'q musulmoni insofi yo'q uni musulmonchiligi ham yo'q qani endi bu musulmonchilik do'ppi bilan o'lchasa qani endi bu musulmonchilikni soqol bilan o'lchasa qani yo'q unaqa emas ekan Musulmonchilikda adolat bilan o'lchagan musulmonchilikni insof bilan o'lchagan kimni adolati insob bor o'shanda musulmonchilik bor bu haqida olloh tabarak va taolo qur'oni karimda shundoq marhamat etadi bu munosabatlar orasida savdo sotiq ham alohida ahamiyatga ega asura baqarada alloh tabarak va taolo marhamat aytadi Allah'ı tabarık ve ta'ala Bey'ni halal demiş etmiş riba'nı haram kılmış Bey'a Bey'a ayn Bey'a Al satmak Almak Bey'a Şira satıp almak Bey'a satmak shero bilan ba bay ikkovini bir xilham <imledim>, ta'rif qilgan oldim sotdim aqut maqut degan qoidalar bor hozir unga kelamiz eski narsa bu allohi taborakva taolo bayni oldi sotdini halol etgan riboni harom etgan dinimiz rostgo'y va halol savdogarlarga yuksak martabalarni va'da qilgan dinimiz rostgo'y halol savdogarlarga yuqori martabalarni va'da qilgan hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom marhamat etadilar rostgo'y savdogar qiyomat kunida allohi taborak va taoloni soyasini ostida de, turadi dedilar rostgo'y bo'lsa olloh taborak va taoloni qiyomatda soyasida turadi qiyomatda vahimamishku hatto shunaqa bir hadislar kelgan shunaqa mazmunlar ma'nolar kelgan hamma qiyomatda onasidan tug'ilgan kabi kiyimsiz turadi degan hadis kelgan buni onalarimiz eshitib hijolatda qolishdi ularni nihoyatda vahima bosdi yo allohni rasuli a biz begona erkakka sochimizni ham ko'rsatmagan bo'lsak qiyomatda shunaqa holatda turamizmi yo ollohni rasuli sharmandamizmi hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan shu narsalar javob bo'lgan ekan ertaga vahshatdan dahshatdan birov birovga qarashga imkoni bo'lmaydi dedilar Qaralmasak ham shu yalang'ochmi kiyimi bormi erkakmi ayolmi kim o'zi bu o'zi bilan o'zi ovora ekan quyosh bir qancha marotaba yaqinlashtirilar ekan maxshar degan joyga hamma to'planadigan joyga miya qaynashni boshlar ekan baqir buqir baqir buqir baqir bugqir qilib quloqi eshitib turar ekan soya yo'q soya yo'q qayerga qochadi soya yo'q rostgo'y savdogar ollohimni soyasini tagida turar ekan hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bundan xabar bermoqdalar savdo sotiqda rostgo'y bo'lmagan va taqvo qilmagan kimsalar e'tibor bering savdo sotiqda rostgo'y bo'lmagan va taqvo qilmagan kimsalar qiyomat kunida gunohkor holatda tiriladilar bu haqida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom marhamat etadilar hatto iva sharo sharobbu قال إن التجار يحشرون يوم القيامة فجارا إلا من اتَّقَى وبراء والصدق إيه صو دا قلرن جماعة حم قردو زاد كشنده أنا جا حيقرق لار باقرق لار بار بس كي كوف من شيء إترزه قر قارك أقول لرزوين أبكت هذا كان وبرادر ma'ruzani aynan shu ma'ruzani odam o'zini ixtiyori bilan qilmaydi shuni bilib qo'ying bu bir maqom hazrat payg'ambar alalotvassalom hazrati shahor ulug'lardan qolgan ul -ul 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 joy bu bu yerda gapirmoq uchun shu muayyan olloh taboraku va taolodan iz bo'ladi bu bir ikkinchidan odam o'zi gapirayotgan iş gapiga o'zi okay. ishonishi kerak bu ikki uchinchidan mana shu insoniyatni insoniyatni diqqati e'tiborini qay darajada jalb bo'lishi Alloh tabarak va vataolodan ilhom bo'ladi tasavvur qiling miyang'ilanib gapirsam uxlab qoladiku mana ular Hazrat payg'ambar au vassalomdan hayqiriq bo'lar ekan Ya tujar! odamlar o'tiribdi lekin erda tijoratchilarga murojaat bo'lyapti ey tijoratchilarni tojirlarni jamoasi hammani oldida baqiryaptilar hamma <laughs> qaradi uzoti bo barakotga payg'ambarimiz albatta savdogarlar qiyomat kunida gunohkor holatda tiriladilar faqat kim savdoda allohdan qo'rqsa solih amallarni qilsa va rost so'zlasa bundan mustasno eshitib i̇şte bu qo'yinglar shuni qiyomatda hamma bir qiyomatda hamma gunohkor holatda tiriladi gunohkor holatda tiriladi kitobida aytganki do'st do'stidan qochadi degan daxshat do'st hozir ham qochyapti o'zi ja qiyomatga bormasa ham hozir ham qochadi ish pishdan bo'shab qoling yo'q bo'lib ketadi hammasi pul mulingiz qolmasin yo'q bo'lib ketadi qiyomatda bolasidan qochar ekan o'zini bolasidan ota onasidan qochar ekan otamga qayerdan olib beraman endi savobni bu paytda onamga qayerdan olib beraman o'zimni ahvolim mana u lekin sidiq rostgo'y savdogarlar mana shular xotirjam holatda go'zal holatda turishar ekan birodarlar <laughs> g'alati kunlar bo'ldi g'alati odoblar g'alati degani noto'g'ri degani g'alati <laughs> noto'g'ri xatoni sal oqroq yumshoqroq variantini g'alati deydi o'zi g'alati so'zi arab tilida xato degani biz musulmonchilikni masjidda ko'rsatadigan bo'ldik yoki ravishda ko'rsatamiz ravishda ko'rsatish kerak ko'rinishda işte ham ko'rsatish kerak musulmonchilikni lekin haqqoniy musulmonchilik bozordan boshlanadi ko'chadan boshlanadi odamlarni musulmon ekanligi musulmon emasligini e masjidda hal qilinmaydi bozorda hal qilinadi agar haqqonatdan haqiqatdan agarda rostni so'zlasa to'g'rini aytsa hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytgandek ulug' darajotda turar ekan bular buyuk darajotda turar ekan <laughs> bu hadisi sharifdan tijorat sharafi sharafli kasb bo'lishi bilan birga rostkov va taqvodor bo'lishni talab qiladigan o'ta mas'uliyatli kasb ekanligi ma'lum bo'lmoqda biz o'ylayapmizki ishing yuzmas desa bozorga chiqasan yani, hamma kishilar bozorda degani bu yo'q hazrati umar aytar ekanlar savdoni savdoni oldi sotdini shartini odobini bilmagan bozorga chiqmasin der ekanlar chiqarma bozorga kirgizma birodarlar bozorda ham ong kerak bozorda ham odob kerak eng ayniqsa musulmonchilik kerak o'shani bozorda ko'rsatishga to'g'ri keladinarsa olayotsak to'ppa <laughs> tuzuk savdoni qilib narsa olyapmiz to'rtta kartochkani ustiga tashlab yuborsa bo'ladimi tarozida turgan narsani ustiga u o'zicha bizga yaxshilik qilyapti domlani oldida o'zini ko'rsatib qo'yapti mana domla sizga og'iri bilan harom qildingku ki buni tarozni ustiga narsa tashlab bo'lmaydiku tarozi bundoq turishi kerak bundoq turgandan keyin agar tashaydigan agar o'sha zabun deydi zaпун nima klient anaqa bol mijozga agar yaxshiligingni namoyish qilmoqchi bo'lsang tarozini ustiga qo'yib bo'lmaydi sotib bo'lganingdan keyin ana somkasiga solib ber taroz ustiga qo'yma harom qilasan bizni siylayotganimiz shu yo'q unaqa bo'lmaydi siylov harom yo'l bilan siylov bo'lmaydi makruh yo'l bilan siylov qilsang yaxshilab siylov qilgan uni shu halol pokiza yo'l bilan to'g'ri yo'l bilan siylovni ham o'ylab qilish kerak bo'ladi imom abu hanifa rahmatullohu alayhini bishir ismli savdogar sheriklari bor edi bay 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 bu mashhur gap bu bishir savdo qilish maqsadida misrga qarab yo'l oldi abu hanifa rahmatullohu alayhi unga ipak matoda matodan yetish yetmishta kiyim yubordilar sheriklarga yuborgan molni ma'lum qismini aybli ekanini ularni sotayotgan vaqtida oluvchini aybini aytib sotish lozimligini tayinlab xat yozdilar endi mana shu şey, ipak to'quv mobaynidami yo bir narsalar to'kilibmi ba'zi kiyimlarda illat bor ekan bir joyida ozgina illati bor ekan endi yetishmovlihiligi bor ekan shuni ko'rsatib sotkin deb yozibdilar bu yog'ini eshiting ularni sotayotgan vaqtida oluvchiga aybini aytib sotish lozimligini tayinlab xat yozdilar pishir mollarni hammasini sotib kofaga qaytdi abu hanifa rahmatullohu alayhi undan ipak matoli kiyimlarni aybini eytib sotdingmi dedilar desalar bishir ularni aytish yodimdan ko'tarilibdi qarang o'zbekcha ish yodidan ko'tarilgan shunaqa no, yoddan chiqib qoladi esdan chiqib qoladi baloni biladi birodarlar savdoni ustida yolg'on gapirgan odam o'ziga yomonlikni hukm qilar ekan esimdan chiqib qoldi desangiz esizdan chiqib qoladigan tentak qilib qo'yar ekan xudoyim bilmay qolibman desangiz bilmay qoladigan qilib qo'yar ekan chunki siz savdoni ustida yolg'on gapiryapsiz hazrat payg'ambarlar qilgan uluq ulug' aziz avliyolar qilgan ishni ustida yolg'on gapiryapsiz albatta ijobat bo'ladi hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom madinani ko'chalaridan yurib borardilar bug'doyga qo'llarini tiqdilar qo'llarini tiqsalar muborak barmoqlari namlikka tegdi namlab qo'ygan ekan bug'doy qarang tosh bossin deb qilayotgan ishi buni hazrati payg'ambarimiz o'sha nam tekkan joyini oldilari ko'rsatdilar bu nima desalar u ham bahonani so'qidi ey ollohni rasuli yomg'ir yog'ib shunaqa bo'libdi dedi o'zi yillab yomg'ir yog'maydi madinaga o'shaniga yoqqanmish endi gap qarang endi buni hazrat payg'ambarimiz alayhis solot va vassalom bilib qo'ygun, savdoni ichida kim firib qilsa savdoni ustida ichida kim firib qilsa shu bizdan emas deb debordlar meni ummatim emas bular dedilar Bizdan emas bular firib tazvir tazvir degani haqqoniy narsaga o'xshatish <Sélere> haqiqatga o'xshatishni otini tazvir deydi bu harom bu haqiqiy <hakikaya> narsaga o'xshatish masalan pulni soxtalashtirish matoni soxtalashtirish bir narsalarni soxtalashtirish bilib qo'ygin tijoratda soxtalashtirgan meni ummatim emas birodarlar bir nechta odamlar dindan emasligi e'lon qilingan bittasi yolg'onchilar al kazzoblar meni ummatim emas bular ikkinchisi paman ata kohinan polbunga borganlar uchinchisi er xotinni o'rtasini ajratganlar er bilan xotinni o'rtasini ajratib qo'yadi bir narsani sabab qiladi ajratib qo'yadi qaynona ham kiradi ichiga qaynota ham kiradi yoshlarni ajratib qo'ysa Yosh kapkata katta bo'lib qolgan yetmishga kirgan ajratib o'tiribdi Qana qilasan nima demoqchisan qabrda nima demoqchisan qanaqa qilmoqchisan shuni qatorida soxtalashtiruvchilar ham bor ekan brendlar haqida savol tushuvdi brendlar haqida qordomla men deydi haqiqatda yaxshi mahsulot ishlab chiqaraman lekin shu yaxshi ishlab chiqarayotgan mahsulotimga ovropo brendini qo'yib sotaman ana endi harom qilibsan haromni mana shunaqa qiladi haromni san aytayotgandek qiladi etingni oting nima deyoting eshmat eshmat deb qo'ygin eshmat voy deb qo'ygin o'sha halol brending bo'lsin oladi uni o'zini xaridori bor keragi yo'q yolg'onni o'zi odamlar ham birodarlar rostlikni ham ko'tarmaydigan holatga yetib bo'lgan shunday bir yolg'on ko'payib ketibdiki rostlik rost aytsangiz ishonmaydigan holat ham bor bir voqea bo'ladi ana shu ibn sinoda eshitib qolsalar bizdan xafa bo'lmasilar misol uchun aytyapmiz buni shunaqa voqea bir bo'lgan edi ulpatlardan bittasini ishi yurishmay qoladi bir o'ttiz besh qirqqa kirgan yigitni ishi yurishmay qolib qolgan ulpaytlari <coughs> endi bu to'rtta bolasi bor uyda o'tirib qoldi bu qishloqdan kelayotgan b viloyatlardan kelayotgan qovun tarvuzlarni olib yo'lni bo'yiga tushirib beraylik bunga shuni ustiga ming so'm ikki ming so'm haligi qovun tarvuzlarga qo'yib sotib tursin axir kuniga axir tirikchiligi o'tadi deb haligi og'aynilari insof qilib unga qovun tarvuz tushirib berishadi endi u qovun tarvuz tushirib bergan u haligi ishi yurishmagan yigit olloh taborak va taolo qandoq yaratgan bo'lsa shundoq katta bo'lgan odam to'g'ri odam hech bir yolg'on gapirmaydigan to'g'ri mo'min odam e borchi bir xabar olchi kecha o'tgan kuni qovun tarvuz tushirib berdik, sotib bo'lib qolgandir pul ham bo'lib qolgandir borchi desa o'tirganmish pashshao hech kim yo'q hech kim yo'q qarab turdim deydi kuzatib xaridor kelyapti bu qovun tarvuzni o'ziz yetkamiz? yo'q men savdogarman olib sotarman hop bu olsa sotar bo'lsangiz bu shirinmi qovun tarvuzingiz bu peshonangizdanmi birodar hech kim olmayapti deydi hech kim deydi to'g'ri aytayapti. olib sotarman deyapti o'tiribdi-yu, ko'chada o'zim ekkanman deydi aspalt ekkan u qayedan ekadi u qayerdan ekadi bilmaydi-ku. o'zi ekkanmi shuni a ho'p ichidagi shirin deb nimaga guvohlik berasan mo'min jim tur bir payt haligi qo'shni yigitga iltimos qildim bu shunaqa ovsar odam sal dovdir odam shu uchta bolasi bor to'rtta bolasi bor <laughs> rahm qiling shuni sotishi yuboring desam deydi peshingacha sotib tashladi deydi haligini deydi yolg'on gapirsa olyapti rost gapirsa olmayapti ana azizlar ma'lumki hozirgi kunda savdo sotiqni turlari ko'paydi ulardan ba'zisini bayon qilamiz taqsid taqsid so'zi lug'at log lug'atda bo'lib bo'lib to'lash ma'nosida bo'lib shar'iy istelohda savdo molni xaridorga dalhol topshirib bahosini nasiya qilishga aytadi demak nasiya savdo durust ekan mana yana naqd puli yo'q nasiya qiladida endi topar lekin u toparoyini muddat muddati kerak mana hozir aytadi masalan bir kishi 10 mingga mashina sotib olib ustiga 20% qo'yib 12 mingga ma'lum bir muddatga nasiyaga sotishi joiz ana 10 ming so'mga sotib oladi 2000 so'm qo'yib nasiyaga beradi u pul tikadi naqd pul tikadi yaxshiku bu savdo nasiya bo'lgani uchun tabiiyki naqd savdoga qaraganda bahosi qimmatroq bo'ladi bu haqida zamonamizning yetuk ulamolari muhammad usmoniy shundoq deganlar أما الأئمة الأربعة وجمهور الفقهاء والمحدثين فقد أجازوا البيع المؤجل بأكثر من سعر النقد بشرط أن يبت العاقدان بأنه بيع مؤجل بأجل معلوم وبثمن متفق عليه عند العقد. ترطل صحاب إمام وفقهاء مهدس لر jumhuri nasiyani naqdning bahosida qimmatroq sotish savdosiga ijozat berganlar nasiya bo'lgani uchun qimmatro qimmatlashtirishga ijozat berganlar nasiya bo'lgani uchun hozir shartini aytadi qanaqa Lekin, oluvchi va sotuvchi muayyan muddatga va kelishuv vaqtidagi muayyan narxga uzil kesil kelishib olishlari shart ikkita i̇şte narsa ekan birinchisi muddatini muddatini ikkinchisi narxini aniq qilib bitta muayyan narsaga kelishib olish kerak o'n yil oldindigi bir million so'm hozirgi bir million so'm emas bu sir emas hamma biladi buni shuning uchun bir muayyan tilloga ko'mishga bir narsaga kelishib olish shart ekan bu savdoda agar ikki tomon naqdga olsang faloncha nasiyga olsang faloncha deb ikkisidan biriga uzil kesil kelishib olinmasa savdo fost bo'ladi yana buziladi naqd olsang muncha birodar agar bo'lib bo'lib to'layman desang muncha deb aniqlashtirib olmasa shu ishni qanchada bo'lib olib kelasan qanaqa olib kelasan shuni aniqlashtirib olmasa bo'lmas ekan savdosi pulini ma'lum qilib qo'yish kerak a endi bu pul degan naqd pul degan o'zgartir, o'zgarib yotibdi-ku. birinchisi inflyatsiya birinchisi yana ikkinchisi manabu tomonlarga taalluqli bo'lmagan holatlar buni otini force major deydi bo'ldi mana shu yili force major yili o'ldi u oluvchiga ham bog'liq emas sotuvchiga ham bog'liq hatto davlatlarga bog'liq emas vaholanki davlatlarga bog'liq bo'lgan masalalarda force major bor hosil bo'ladi masalan ikkita davlat urushib ketib qolsa bo'ldiku mana urushyaptiku shu yerna tijoratlari o'rtada qilingan shartnomalar hammasi bekor bo'ladi shuning uchun shartnoma qilayotganda aniq qilib tiniq qilib belgilab olmasa fasod ekan bo'lmaydigan savdo ekan yana demak taqsid nasiya savdosida ham nasiya savdodagi bir nechta shartlarga rioya qilish kerak bo'lardi ular quyidagi birinchisi nasiya savdoning muddati aniq bo'lish kerak ikkinchisi nasiyaga sotilgan mahsulotni narxi aniq bo'lish kerak ana shu yerda etdə... muddatini aniqlashda mana bu narsalar qabul qilinadimi pamidori pishganda gilos pishganda o'rik pishganda degan narsalar qabul qilinadimi oldin qabul qilingan kalendar bo'lmaganda ginos pishganda derkan shu moy atrofini aytyapti endi bu o'rik pishganda uniun hozir soat bor alhamdulillah minut bor <laughs> falon kuni hammani qo'lda kalendar <laughs> ikkinchisi nasiyaga sotilgan mahsulotning narxi aniq bo'lishi kerak noaniq na narsani sotib bo'lmaydi noma'lum na narsani sotib bo'lmaydi e taxminan shunaqa bo'lsa kerak deb ham bo'lmaydi uchinchisi xaridor qarzini kelishgan vaqtida uza olmasa yana qo'shimcha narx ba'zilar buni jarima deydi qo'yishmasligi kerak olib kelolmadimi vaqtiga ustiga to'lash kerak emas ana shuni otini ribo deydi chapani aitsa o'lgani ustiga de tepgan deydi birodarlar musulmonchilikda o'lgani ustiga tepmaydi O'ligini azizlaydi shu musulmonchilik shu o'zi botib ketyaptiyu uni yana g'arq qiladi yana g'arq qiladi yana g'arq qiladi birodarlar bir masala bo'lib qoldi namozga kirib ketyapmizu soil keldi gado keldi gado keldi dey qo'lini cho'zib turibdi u qoraga lo'liga berib bo'lmaydi kim aytdi kim aytdi palonchiga berib bo'lmaydi alkashga berib bo'lmaydi mayli uni xato aytding birodar lo'liga berib bo'lmasa alkashga berib bo'lmasa uni aytardi hop bu bir ikkinchisini eshit mo'min namozga ketayotganda olloh tabaraku va taolo qalbini imtihon qilib ko'rar ekan mani rahmatimdan umidvor bo'lib ketyapsan banda o'zingni ham rahmating bormi der ekan o'shanda u paydo bo'lib qolar ekan u alkash qayerdandir bir gangillab sungillab qayrdandir bir narsa bir narsa bo'lib qolar ekan birodar odam sutxo'r sutxo'r bol bo'lib yetishish uchun haromxo'r bo'lib yetishish uchun birovga rahmi kelmasligi kerak uyi vayron bo'lib ketadi ota onasi yig'laydi bolalari ko'chada qoladi u undan aziyat chekmaydi unda olganmiding lavz qilganmiding oyiga kelishganmiding olib kelasan to'xtab qolgan ishi bo'lmayapti me man bilmadim u kishi bilmas ekan mana nima uchun birinchi o'sha riboni yomonligi sutxo'rlikni yomonligi abu hamud g'azoli aytadilar sutxo'rni eng kam gunohini miqdori onasini zino qilgan bilan barobar deganlar sutxo'r sutxo'rni birinchi qalbi sutxo'r uni rahmi yo'q uni shafqati yo'q u haromxo'rni bratan deb yuribdi bizni mo'min musulmon mana shu masjidga ko'p aytamiz xodimlarga aytamiz bir narsa ko'tarib kelsa bir savol berib qo'y olloh uchun bu nimadan deyilar ekan olib kelgan odam biz aka tijoratchi biz dehqon biz nonvoy biz taxta olib kelib sotamiz biz sement olib kelib sotamiz desa olib qolinaveradi olloh qabul qilsin deydi olib qoladi -e. biz unaqa qilamiz biz bunaqa qilamiz deb harom yo'llarni ochsa olib qolmaydi so'rash shart o'shanda zararni sanaganda sutxo'rnikini ham qo'shib sanashgan birodarlar bir joylarga sutxo'rni puli aralashsa -ar unga kelgan g'azabdan qolgan narsalar qabul bo'lmas ekan unga tushgan la'natdan qolgan halol pullar qabul bo'lmas ekan sutxo'r shunaqa bir yomon ekan uni topgan narsasi ham iflos narsa ekan hazar qilinadigan ne narsa ekan nasiya savdo bilan sotib olingan narsa ham to'liq xaridorning mulki va tasarrufiga o'tadi va xaridor sotuvchidan pulni naqd bermagani uchun mahsulotning narxiga qarzdor bo'lib qoladi faqat mahsulotni narxiga qarzdor bo'lib qoladi u mahsulotni o'ziga qarzdor bo'lmaydi u uniki hisoblanadi Mashin oldi oldi Ey, harakat bo'lib urib oldi turtib oldi moshinni yana egasiga qaytarib ke olib kelib bermaydi u uniki u endi tuzatasan birodar uni to'g'ri tushunginda endi uni zomin deydi buni mana shu piyolangizni aka sotyaptigiz akan bitta ko'ray deyman qo'limga olaman shu piyala qo'limda sinsa agar tushib ketib qolsa men to'layman piyalani pulini yosh bolaga berdingiz voyaga yetmagan odamga pul piyola berdingiz bir yosh bolakay kelsa avvalo hayda haydang qo'lini tekkizmang molga agar <laughs> qo'li bilan ushlab yosh <laughs> bolani qo'lidan tushib ketsa piyola <laughs> yosh <laughs> bola to'lamaydi yosh bola bo'lgani uchun o'ziz to'laysiz sobiyga mahsulot berganingiz uchun nasiyaga mahsulot sotib olgan musulmon kishi doimiy qarzini to'lash vaqtida ado qilish paytida bo'lishi kerak nasiyaga oldingmi Alloh taborak va taoloni rahmatidan umid qilgin nasiyaga narsa oldingmi o'shani uzishga harakat qilgin ketini eshting. mana shunda Alloh taboraku va taolo unga yordamchi bo'lib tez kunda qarzidan qutiladi. mana shu niyatga kirsa mana shu yo'lga kirsa oldim nasiyaga tezroq qutulay bundan olloh tabarka va taoloni yordami ekan shu odam bilan mana shu tomoni yo'q shunaqa niyat ko'rinmaydi narsani nasiyaga bersangiz bo'ldi hozir kelaman o'zim telefon qilib yuboraman yana namozda turishi g'ashizga keladi qora aka birga namoz o'qidik deydi san namoz ham o'qiysanmi hali پیغمبر مسلا الله علیه و سلم شون دي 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 دي. بسم الله الرحمن الرحيم من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه ومن أخذ يريد إتلافها أتلفه الله كم الله تبارك وتعالى أن أمد قلب مالن قرزن أداء إتمن ديسا اللهم أُنْجَا قرزن أداء إتراده man buni molini baribir yeb ketaman bermay ketaman desa olloh tabarku va taolo uni talofatga buradi dedilar o'sha niyatini o'zida ketar ekan aldayman urib ketaman olib ketaman desa bo'ldi ekan qo'lga tushgani o'sha ekan albatta uni alloh tabaraku va taolo talofatga yuborar ekan talofat degani yo'qotish degani muhtaram azizlar nihoyatda no, bir katta mavzu edi buni ichidan endi ancha narsalar qolib ketdi Inshaalloh mana shu joyda mavzuni to'xtatishga to'g'ri keladi chunki vaqt bo'lib qoldi alloh va taolo barchamizga tavfiq qurishni hidoyat nasib etsin bu tijorat bilan shug'ullanayotgan birodarlarimizni tijoratlariga umrlariga riqqlariga alloh barakot bersin endi yani shunday bir ulug' kasbni yaxshi bir yo'lni tanlabdilar shular hammamiz olloh tabarak va taoloni rasuli ulug'larimizni yo'llarini o'rganib shuni odob bilan bajarish barchamizga nasib etsin hali bu mavzuga yana qaytajakmiz inshoalloh